Assalomu alaykum, Yosharish kanali a'zolarim, sevimli kanali a'zolarim. Bugun sizlar uchun biz qanday qilib immunitetni oshirish, kam qonligi kasalliklari haqida gaplashamiz. Kam qonlikdan qanday qilib qutulish va undan tashqari jigar faoliyatini tozalash, jigar faoliyatini yaxshi tez ishlashi uchun yordam bo'la oladigan mahsulot haqida sizlarga gaplashamiz. Chunki juda ko'p takliflar keldi bizga. Kam qonlikdan qanday qutulsam bo'ladi? Immunitetim past degan savollar bo'ldi. O'sha savollarga bugun javob beraman. Buning uchun hozir bizga yoz faslida juda ham oson retsept o'rgataman. O'zimizda ham sinab ko'rganmiz. 100% natija olasiz undan. Bunun için bizga lavlagi kerak bo'ladi, qizil lavlagi. Qizil lavlagi ham yoshartiradi, uni tarkibida juda ham ko'plab vitaminlar bor, bizani yoshartirishga va tanamizni, terimizni va ichki organizm har bir hujayramizni yangilab berish uchun unda juda ham ko'p vitaminlar mavjud. Birinchi, qonimiz kam bo'lganda undan qanday foydalanamiz? Qonimiz kam bo'lganda lavlagi, qizil lavlagi sharbatini kuniga 2 mahal ichish kerak bo'ladi. Och qoringa ovqatdan yarim soat yoki 20 minut oldin ichish kerak bo'ladi. Uni hozir tayyorlanish jarayonini ko'rsatib beraman. Agar sizda uyda qirg'ichingiz bo'lsa, qirg'ichdan bitta lavlagini o'tkazasiz. Uni suvini siqib olasiz. O'sha bitta lavlagi suvga qaynatib sovutilgan yarim piyola, ya'ni 100 gram suv solinadi. Suv aralashtirib, chunki o'zi juda ham kuchli bo'ladi. Boshida shunaqa ichishingiz kerak. Shunaqa holatda ichasiz. Undan tashqari u faqatgina sizni qoningiz ko'taribgina, immunitetingiz ko'taribgina qolmasdan jigarimizni juda yaxshi tozalab beradi. Jigarga как фильтр yo'q, как пылесосдек qilib, shotkadek qilib jigaringizni top-toza qiladi. Jigar faoliyatingiz juda ham tez, normal, zo'r ishlaydi. Undan keyin biz organizmimiz, immunitetimiz ko'tarilgandan keyin, jigar faoliyati qonni yaxshi tozalab bergandan keyin yuz rangingiz tiniq bo'ladi. Chiroyli bo'ladi. Va yoshara boshlaysiz. Buni qancha payt biz, ya'ni siz buni qancha payt ichishim kerak degan savol bo'lishi mumkin. Buni bir oy ichsangiz, aniq natijaga erishasiz. O'zi bir haftadan keyin, 10 kundan keyin natijasini ko'ra boshlaysiz. Demak, yozib oling. Lavlagi sharbati, bitta lavlagi sharbatini suvga chiqarib olib, qirg'ichdan yoki blenderda maydalab olib, 100 gram, ya'ni yarim piyola qaynatib sovutilgan suv aralashtirib, ertalab va kechqurun ovqatdan 20 minut oldin ichiladi. Davolanish muddati 1 oy. Agar sizga u yoqib qolgan bo'lsa, yana ichmoqchi bo'lsangiz, keyingisi profilaktika uchun uni bir mahal ichishingiz mumkin. Har kuni davom ettirishingiz mumkin. Unda bir mahal bo'ladi, ertalab yoki kechqurun ichib qo'yishingiz mumkin ovqatdan oldin. Hosilga tayyorlanish jarayonini ko'rsataman. Nechina? Mana lavlagilarimiz rosa ham chiroyli. Hozir bundan sharbat chiqarib sizlarga ko'rsataman. Men hozir bitta lavlagini yaxshilab yuvib maydalab qo'yganman. Mana buni hozir blenderga solib, sharbat qilib chiqarib olamiz. Suv qo'shamiz bunga 100 gramcha. Mana shu suvimiz yetadi. Va buni maydalaymiz. Mana
ajoyib sharbatimiz tayyor bo'ldi. Uni men suzgichdan chiqarib olaman hozir. Şerbetimiz tayyor bo'ldi. Judayam chiroyli ko'rinishdi. Bu bittagina lavlagidan chiqqan sharbat mana shu. Buni shu holatda ichasiz. Mazasi judayam yaxshi. Demak buni agar sizda kam qonlik judayam kuchli formasi bo'lsa, anemiyalik, ya'ni sizda immunitet judayam past bo'lsa, kam qonlik boshingiz aylanib, kuchli kuzatilayotgan bo'lsa, bunga bir choy qoshiqda asal solsangiz ham bo'ladi. Sizda agar allergiya bo'lmasa, asal solib ichsangiz judayam yaxshi bo'ladi. Tez immunitet ko'tarilib, tez kam qonlikdan qutulasiz. Bu bizni yozda berayotgan kam qonlik uchun ma'lumotimiz edi. Men sizlarga keyin qishda ham yoshartiruvchi, ham anemiyani oldini oluvchi va tez yoshartirib qo'yadigan, uni qish paytida ichiladi, hozir yozda kuchlilik qiladi, ko'rsataman. Xudo xohlasa, Alloh nasib qilsa, o'sha kunlarga yetganimizda sizlarga ko'rsatib qo'yaman albatta. Bugungi videomiz mana shu edi. Albatta ichib foydalaning. Juda ham yaxshi bo'ladi. Bizga sovg'a tariqasida like bosib turing. Sizlar uchun yana ham oson retseptlarni va natijasi a'lo bo'ladigan retseptlarni men sizlarga taqdim etib boraman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.